15% boshlang'ich to'lov bilan 3 yilgacha mikrolizing yoki 100% to'lov bilan avtokredit orqali oson xarid qilsangiz bo'ladi. FAW Tiger V 6 kubli samosval. 160 ot kuchiga ega Yuchai apparat motori bilan jihozlangan. Yoqilg'i hajmi 200 litr. Konditsioner, ABS tormoz sistema, qulay kabina siz uchun tayyor texnika. FAW Tiger VR metall bortli texnikasi 4-4,5 tonnagacha yuk ko'tara oladi. Qulay multimedia va multirul bilan jihozlangan bo'lib, 130 ot kuchli benzin dvigatel, ABS tormoz sistemasi, konditsioner, to'rt tomonlama kamera bilan jihozlangan. FAW Tiger VH gazli shassimiz 5 tonnagacha yuk ko'tara oladi. Uzunligi 6 metrni tashkil etadi. 130 ot kuchiga ega benzin va gaz bilan harakatlana oladi. Konditsioner, to'rtta kamera, пневмосиденье va multimedia ekran sizga to'liq qulaylikni taklif qiladi. Hoziroq biz bilan bog'lanish uchun quyidagi raqamga murojaat qiling. Ideal Texno ishonchli tanlov.